Nima? Qachon? Nimalar deyapsiz? Nega? Nega o'ladi? Qizim nimaga o'ladi, Sarvarbek? Voy sho'rim. Hozir. Zebo! Zebo! Oyjon! Sho'rimiz qurib qopti, bola. Opangni ajrab qopmiz, bola. Oyjon, opangni ajrab qopmiz, bola. Sho'rimiz qurib qopti. Aytgandim, aytgandim ha unga, boshqa tug'magin. Xudoni zo'rini qilgandim, voy xudoy. Endi nima qilaman? Yuragim xasta, bittayu bitta bolang bor, bo'ladi shu yetadi degandim, ey xudoyim. Oyjon, Zebo, bo'laqo hali shifoxonadan ham olib ketishmabdi. Bo'laqo ketamiz. Oy, jo'rmar bo'lgan bo'laman. Voy shuram. Opa canım ha. Ahiret. Bandalini kaça gittim size. Zebo, singil canım seni bekorga chaqirmadim. Onamni mazalar bo'lmay kunda qonori qon bosimlari ko'tarilyapti yana. Ammo nima qilibman? Yana nima qildim deydi ya bu qiz. Nimaga o'zingga mos yigitlardan kelgan sovchilarga rad javobini beryapsan? Opa, o'zi bir marta og'zim kuygan. Boshqa yerga tegim kelmayapti. Hamma ham ering o'xshamaydi-ku. Balki ikkinchi marta baxtingni toparsan, chiroyli yashab ketarsan. Aqlli maslahatlaringiz o'zingizga siylov. Siz ham o'zingizni baxtingizga ehtiyot bo'ling. Bitta qiz tug'ib, erim ishlab qolaman deb o'ylayapsizmi? Bechora pochcham bitta qiz bilan o'tib ketayotganini hasrat qilganlarini o'z qulog'im bilan eshitganman. Bo'lmagan gap. Pochcha hech qachon unaqa demaydilar. Sizga demaganlar. Men erimga o'tirishganda aytganlar. Mast paytlarda. Pastli rostli deyiladi. Xullas, siz ham menga o'xshab ersiz qolmasangiz bo'ldi. Undan ko'ra yana bitta tug'ing. O'zi yuragim kasal bo'lsa, Dilnozani ham bir o'limdan qop tuqqanman o'zi. Opa, hozir meditsina juda ham rivojlanib ketgan. Muhimi, sizni sevadigan pochchamni xursand qilasiz. Lekin pochchang homilador bo'lishimga ruxsat bermaydi-da. Voy sodda opam. Siz pochchamga yetib o'tirmang. Muddat sal katta bo'lgandan keyin bemalol yetasiz. Tug'ishdan boshqa choriz qolmagandan keyin hech nima demaydilar. Opa, harakatingizni qiling. Yana pochchammi, o'g'il tug'ib beraman degan birontasi ilib ketmasin. O'zingiz bilasiz. Boy erkaklarni xaridorlar juda ham ko'p bo'ladi. Hozir kim ko'p? Erdan chiqqan, er o'lgan bevala ko'p. Gaplarim ta'sir qilyapti opaginam. Albatta tug'ing. Yuragingiz ko'tarolmay o'lsangiz, muloyimgina kelishgan boyvachcha eringiz menga qoladi. Xavotir olmang. Eringizni men ham sizdan kam sevmayman. Endi pochcham o'zimga qolar ekan. Niyatlarimga yetar ekanman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz barham bo'lsangiz kerak? Ha, siz savarki bo'lsangiz. Keling o'tiring. Sizga xabaringiz bormi yo'qmi? Yaqinda turmush o'rtog'im
bu dünya terk etti. Kızım bile ikimiz yalnız kaldık. Kızım ki karıştı. Bu işleri biraz rızı var. Her dem işte bulamam. Çünkü eneye kadar geldim. Ben ki yuvarlıken namzatla geçirdi. Siz makul geldiniz. Rahmet. Koldan ki genç hareket kılaman. Bu mesela erdeden işke. Erdeki vakılı ikisiyiz. Hamma joylarni tanıştırıp, uylarni ko'rsatib, nima ishlar qilishingizni gaplashib olamiz. Agar noto'g'ri tushmasangiz, sizga bir iltimosim bor edi. Ota-onamdan keyin yangam bilan akam qo'lda qolganman. Yomonlashmasu, yangam uyga chiqishtirmay, tuhmat qilib akamga har kun o'tirardilar. Chunki ichariga uy qidirib, ko'chaga chiqqandim. Keyin sizni e'loningizni ko'rib qoldim. Ma'lumotim yo'q. Maktab bitirganimdan keyin akam hech qayerda o'qitmadilar. Agar ruxsat bersangiz, uyda tun kun ishlasam. Mayli, ijara pulini oyligimdan chiqarib olasiz. Endi bittagina qizimni sizga ishonib topshiribman. Siz oldin ishga keling. Ko'ring. Endi birbirimizga tushamizmi? Bir gap bo'lar, uni ham gaplashamiz. Qancha oylik bersangiz ham roziman. Rahmat yana bir bor. Seni esing joydami? A sen pochanga tegsang, opang rahmatlining ruhi go'rda tikka turadi-yu. Qiziq siz oyi, men o'zim o'ylayotganim yo'q. Jiyanim o'g'i onani qo'lda azoblanmasin deyman. Bilasizmi? Bu meni ko'rsa, xuddi onasini ko'rgandek bo'ladi. Hoy, baraka topkur. Opang o'tganiga bir yil bo'lmasdan qanday qilib kuyovga kichkina qizimga uylaning deyman. Men eshitdim. Pochcham oilasidagilar yolg'iz ayolga uylantirishmoqchi ekan. Majburlab uchrashuvga ham chiqarishibdi. Ertaga bittasi pochcham ilib ketsa, burnimiz tishlab qolmaylu. Sen yaramas, nevaram nimas? O'zingni, ayniqsa pochangni boyligini o'ylayapsan. Xafa bo'lmagin-u, sen juda ham bemehirsan. Bilasanmi shuni? Sen hech qachon jiyaningga onalik qila olmaysan. Qo'y, boshimni og'ritma. Bunaqa g'alvani yig'ishtir. Oyi, men bir marta turmushim bo'lmadi. Men boshqasi yerga tegmayman. Pochcham har holda oilamizga kuyov. Yaxshi taniymiz. Yaxshi inson. A nima bo'pti? Turmush qursa. Savob bo'ladi, oyjon. Hoy, baraka topkur. A men qanday yuzimni shilib kuyovga, kichkina qizimga uylaning deyman. O'ylayapsanmi? Ey, bo'pti, oyi. Siz bilan bitta ish bitmas ekan. Men o'zim hal qilaman hammasini. Lekin siz baxtimga to'g'ino bo'lmang. Ey, menga qara. Xomtama bo'lma. Pochang hech qachon sen satangni qiziga ona qilmaydi. Endi niyatimni sen yetimcha orqali amalga oshirishim kerak. Dadangga tegib olay. Keyin dumingni tugaman. Men o'rnimga buvingni yoniga birga yashashga sen borasan. Xolajon, sinfdoshlarimni hammasida onasi bor. Bitta meniki yo'q. Dugonalarim onam menga buni olib berdilar. Buni sovuq qilib berdilar. Buni pishirib berdilar deb maqtanadi. Amanda esa onam yo'q. Sen o'yin bo'lmasa, jonni ortiq ko'radigan holi ham bor. Nimaga xafa bo'lasan? Xolisanmi? Sen oyim bo'lishimmi? Shunaqa qilsa bo'ladimi? Voy, bolam. Albatta bo'ladi. Buning uchun dadam menga uylanishlari kerak. Lekin bunga dadam, buvinam rozi emaslar. Buvim meni boshqasiga erga berib yubormoqchilar. Boshqasiga tegmang,
Siz meni tashab ketasiz-ku. Lekin men ham turmushga chiqishim. Senga o'xshagan sirin qizalog'im bo'lishni xohlayman. Faqat dading boshqasiga uylansalar, o'g'i yoniga meni keltirmaydi-da. Shuni o'ylab siqilaman qizim. Dadam boshqasiga uylanmaydilar, sizga uylanadilar. Men aytaman. Voy, asal qizim. Buni dadangga aytsang, uyat bo'ladi. Men dadang uchun emas, sen uchun turmushga chiqmoqchiman dadangga. Begona onalarni qo'lda qolib ketmagin deyman de, bolam. Men o'zim aytaman, xolam bilan shu haqida gaplashdik deyman. O'zim aqlli qizim. Qornini ochib ketgandir, ha? Nima yeysan? Dilnoza, ovqatlanasizmi? Yo'q, bana xola hech nima yegim kelmayapti. Ovqatlamasangiz kasal bo'lib qolasiz. Siz meni sen deyavering. Hali ta eshitilyapti. Xo'p, qo'rqaman. Nima ovqating kelyapti? Hech narsa. Mana ona qizim qani. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salom qani qizim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzoqmisan? Qanaqasan? Yaxshi. Nima gaplar? Tichlik. Qizing juda ham aqlli, yoqimtoy. Faqat shu ovqat yemayapti-da. Iya, nimaga? Nima naqa bo'ldi? Dada, menga oy kerak. Men ishlam davom etiray. Qizim, mana barmoqim bor. Qaravatda, sen qo'rchoqdek qilib kintirib qo'yibdi. Ovqat bor, uyli toza. Nima kerak bor? Xolam ona bo'lishini xohlayman. Qizim. Oh, xolang-ku. Nima to'r uchun yo'lsan? Buvim xolamni boshqa kishiga uzatmoqchi ekanlar. Mayli, baxtli bo'lsin xoling. Biz ham bilan o'zimiz mazza qilib yashaymiz. Yo'q, men xolayman, ular ona bo'lishini. Qizim, hali yoshsan, ko'p narsani tushunmaysan. Xoling oyini seni sevdi. Qanaqa qilmasangda uni oyoqla olib beraman, qizim. Siz xo'p desangiz, men xolamni ko'ndiraman. Qizim, sen aqlli qizsan. Bana gaplarni qo'ygin, xo'p? Aytaman-ku, o'qishingni o'qit, ovqatlanib yurgin. Dada, menga ona kerak. Assalomu alaykum, oyi. Assalomu alaykum. Nasılsan qizim? Xush keldingizmi? Qiynab qo'ymadim, oyi. Yo'q, yo'q. Bolam qiynamaydi. Yaxshimisiz o'zingiz? Ishlaringiz yaxshimi? Bolam, nima deyishga ham hayronman. Sizni chaqirganim ertalab xolasiz deb Dilnozani olib kelgandi uyga. Olib keluvdi. Yalinib, yolvorib, bujon, xolamni boshqaga berib yubormang. Men o'zimga oyi qilib olaman deb xoli jonimga qo'ymadi. To'g'risi, bolamga nima deyishni bilmay sizni chaqirgandim. Dadajon, rosa bo'ling. 2 kundan beri meni qiynavordi, oyi. Endi Zebona hech qachon turmush o'rtoq sifatida ko'rmaganman, bilasiz, zo'rat qanaqa yosh ko'rardim. Bilaman, bolam. Zumrat qizini ham, sizni ham yer ko'kka ishonmasdi. Endi bu yog'i Zeboga ham sovchilar kelyapti. Shu ko'zimi ochiqligida aka-ukasini qo'lida qolmasin, joyiga topshiray deyman-da. Bu Qaysar ham hech kimga tegmayman deb turib olgan. Nima qilishga boshim qotdi?
xolam mening onam bo'lsinlar. Iltimos. Bunday ham ko'ndiraman. Mayli, men xolam bilan gaplashib ko'raman, xo'p? Mayli, oy. Biz boramiz. Mayli, bolam. Oday nima desalar shunday bolam. Mayli, bolam. Mayli, mayli. Sog' bo'lingiz. Yaxshi boringlar. Kelinglar yana, xayr bolam. Dadajon, bilardim siz rozi bo'lsizlar. Bugun oyimning qabristoniga borib, qaytib kelaman xafa bo'lmasligi uchun. Mardon, nonushta uchun rahmat. Juda mazali bo'pti. Nima qizim? Sen maktab o'zim tashab qo'yaman. Yo'q, qo'ymayman. Men bugun yedaman. Ona qizim o'zim maktabga tashab qo'yaman, to'g'rimi? Bo'lmasa, men sekin Borakka qizimni quchoqlab qo'yaman. Sen qizim mana, onasi qizim mana. Borlag'im mana. Ko'zlaringga qarang. Bo'lsa men ketdim. Nechida kelasiz? Yo, men 3 kunga viloyatga komandirovkam bor. Komandirovkaga borib keyin kelaman, xo'p? Ro'zog'da ham narsa bormi? Mana. Sen nima qilding? Ketdim bo'lmasa. Yaxshi o'tiradi ma'qul. Yaxshi bo'ldi. Xayrada. Ce otin kesi. Ce irkelanıp gidesen ha? Menge kara. E kuzin kursun, bulayımayın menge. Yani bir madde. Otin işinden kırıp kesi. Yugurup borup kucağlayın. O yoğun sindirip taşıymasan, çün değil mi? Yıklama menge. Mamdan yırıştırıp alayım. Hala. Beni öldürdüler, yaş görürdünüz ki. Ben sana hiç kaçan yaş görmeyeyim mi? Doğru ordinden. Hala degen, tırmıyor üzülüp çıksın. Yeğlememen gez, sidiğin nağ kızıp kuzinle. Ve siz yakıştırın siz. Kani de, sana onun ne oldu ki gitsin? Onun çakır basa sana. Opa, topa kıldım deyin. Bola'da ne ayıp? Siz işinizi kılın. Siz ne yap, kuşinizi toğırlap koyamayın. Çünkü mi? Maçtaki gel, bitti çıksın koçaya. Yok ki sarvarı ki bitti işsin. İki ile ne yap, öyle gün çıkart şuradan. İşinizi kılın. Ne ki sen yomon kurup koyanı bilgin kep attım? Ha? Sen tugur. Onu niyem korgan kozum bombegen. Fakat yine o tenge teyvalış çün yine senge mihri bomba. Canım bir teyip gittiler. Haydi ben maktabda gitsen. Maktabda bala bomba. Oğlum bolar mı deyin? Menge kara. Onu kunu dediğin ki gelirdi. Yugurup borup kucağı levat edin ki. Uşan cezası bugün senge. Mektepki bormastan uyduk işlerini kılasan. Çün değil mi? Yığlama menge. Alo. Oo. Shurik. Qalaysan?
xorijiga qiz kerakmi? Xo'sh, xo'sh. Menda ikkita bor. Bittasi qarro, bittasi juda yosh. Aha. Organi kerakmi? Sanki men o'zim aloqaga chiqsam bo'ladi. Bo'pti. Top. Eshitdinglar? Agar sotdagi gaplar buvingga yoki otangga yetib boradigan bo'lsa, ketasizlar. Eshitdinglar? Hop, o'zim buvimga, otamga hech nima demayman. Shunda bo'lsa, hamma joy tozala, tur o'rningdan. Ishlaringni vaqtida ulgurmasang, ovqatdam yo'q senga. Sen faqat ovqat qilgin. Bu ishlarini qisqasan. Zora mehnatga chidolmay o'lib qolsang edi. Osonroq dilardim sizga. Ey cho'ri, qattasan? Qattasan? Labaybeka, nima qilsan sen bu yerda? Burnim qonab ketgan, shunga oshxonaga yumasdan hammomga kelgandim. Sani jabohonalaring ko'payib ketmayaptimi? Kundan kunga bir burning qoniydi, bir qo'lingni urib olasan. Sen nima qilsan? Tez-tez arib kel, yaltillatib. Tushundingmi? Da ishingizni qilinglar. Yaxshilar bard. Namuncha lallayasan? Qizim. Nazar. Oding keldi. Qo'pir. Qizim. Dada, men shu yerdaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Ha? Assalomu alaykum. Qayoqasan? Yaxshi. Erim so'ramaysan qizim. Voy adasi. Qizimiz katta qiz bo'lib qopti. Uyalyapsiz bilan ko'rishga. Yo'q, voy mana katta bo'lgan qizim. Kel yoningga o'z ket. Katta qiz bo'lib qoldingizmi? Mana o'zing ham chaqalasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qoningiz ochmi? Ovqatlaringiz? Yo'q. Yo'ldan charchadim, dam olaman, xo'p. Xo'p. Nimaga bu? Bunaqa titrayapti. Tuzumsan? Sizni ko'rib xursand bo'lib ketgan bo'lsa kerak-da, qizim. Mening sochlarimni qara. O'qishlaring yaxshimi? Charchagan bo'lsangiz, yuring. Ozgina dam ola qoling. Shunaqa qilamiz. Kim qatlanamiz? Ovqat yeyotdim ularni. Ha. Qaragin. Ketdik mana.
barna xola. Dadamga hammasini aytib bersam ekan. Qo'yasan. Sen indamay tur. Alloh jazosini beradi. Yana aytib bersang, sen sotib yubormasin. Barna xola, urg'o sotamiz degani nima? Xudo asrasin, qo'y, unaqa demagan. Ketay desam, sen tashlab keta olmayman. Barna xola, ketmang. Ketsiz meni xola o'ldiradi. Xo'p, ketmayman. Nima qo'ysan kechib bo'lganda? Nima bekitib yig'asan? Qornim ochdi, bittigina kartoshka oldim. Mol sanga. Mamiyaqa kelgan? Sanga nima degan edim? A? Qorning och yotasan deganmidim? Yig'lama menga. Bugun san hech kim eshitmaydi. Bilasanmi, uyda hech kim yo'q. Dordining xudoga aytgan. Marras. Bekam xonalar. Zebo farzandidan ayrildi. Kasalxonada. Doktorlar nimadandir qattiq qo'rqqan deyshatdi. Yuzi falaj bo'lib, qayoqdek gaplarni gapirib, o'ziga o'zi kuladimi, baqiradimi? To'g'rixonadan to'g'ri ruhiy kasalliklar shifoxonasiga olib borish kerak deyshatdi. O'zi Dilnoza xonim, o'zi nima bo'ldi? Men tushunmayapman. Uni bekam deyishga ham tilim bormasdi. Dilnozaga umuman kun bermasdi. Ko'rinmaydigan joyiga har kun urardi. Hattoki ovqat bermasdi. Nimaga menga birog'iz shu narsani aytmagansiz? Men qizimni sizga ishonib topshirganman-ku. Bizni qo'rqitgan. Hatto bir tanishi bilan gaplashib, tanamizda organ sotishini aytdi. Nima sizlarni organlaringizni sotsa, bodiglar qarab turar ekanmi? Shunchalik ham odam sotdi bo'ladi. U qizim-ku meni. O'zi u iflosni oldinroq bilishim kerak ekan. O'zi zumrat tushimiga kirib bezovta bo'layotgan edi. Qizim qani? Dilnoza men bilan kelgan yo'q. Xolasi ruxsat bermadi. Qaysir qarindoshingizda qolishni aytdi. Alo. Assalomu alaykum. Qanaqasiga? Hozir yetib boraman. Ha. Tinchlikmi? Dilnoza bu siniki degan. Men borib olib kelaman, siz qimirlamay shu yerda bo'ling. Tağam yana qo'rqib o'tirmay. U bu organizga sotib olishmaydi. Mahmo, sizga ishonibman. Xudoga shukr. Lekin bu siniki qanday qolgan? Qisoq.
Assalomu alaykum ay. Yaxshimisiz? Tuzuvmi, nima bo'ldi bunga? Oy bolam, so'ramang. Kecha kechqurun ko'chada qattiq taqilladi. Kim ekan bu bemahallada qo'rqib yugurib chiqsam, darvozaning yonida Dilnoza hushsiz yotibdi. Darrov tog'alari uyga olib kirishdi, tez yordam chaqirdik. Ukol qilishdi, muolajalar qilishdi. Bilmadim, qattiq qo'rqqanidan keyin boshimda qattiq jismga urilib hushidan ketgan ekan. Hozir uyqu dori berishgan, ukol qilishgan shu uchun. Men ham ishda qolgan edim. Uyga kelsam, Zebo bir kulib, bir yig'lab, qayoqadir qilg'ilaq qildi, tushunmadim. Tez yordam chaqirdim. Shifoxonaga borsak, bolasi nobud bo'ldi. Bolam hech qanday aytmoqchi, qo'y bu ishi, bu ishdan bir yaxshilik chiqmaydi. Navramga baribir jiyaningga onalik qilolmaysan deb. Bolam bechorani aldab, sizga tegib oldi. Kechiring bola. Oyim, Dilnoza kechqurun qanaqa bo'lib kelib qolgan bo'lishi mumkin. Bilmasam bolam, o'zim ham shunga hayronman. Dada. Ha, qizim, yaxshimisan? Keldingmi? Ha, keldim, Maryam qizim. Tuzoqmisan? Kechqurun qornim ochib ketib, muzlatgichdan shirinlik olib yedim. Yeganimni xolam ko'rib qolib, urdilar. Qattiq shapaloq berib, keyin yiqildim. Qolganini bilmayman. Keyin yerdan yumshoq ko'tarilib, o'zimni onamni ko'rdim. Onajonim qo'limdan yetaklab, kulishib gapirib men bilan ketdilar. Onalarni buyuk qilib yaratgan Allohim mehrini hech qachon olib qo'ymasin. Dada, bir nafam bo'lsa o'g'indim. Bo'ldi qizim. Hozir uyga ketamiz. Barnopa uyda seni kutyapti. Xo'p. Hammasi yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum. Dilnoza o'qish ketdimi? Ha, ovqatlanib olib borib qo'ydim. Yaxshi, siz bilan gaplashmoqchi edim. Xo'p. Men ko'p o'yladim. Qizimga enaga emas, ona kerak. Qizim katta bo'lib qoldi. Shunga bugun oxirgi kun. Keyin bemalol nima kerak qilgan bo'lsangiz o'zingiz rejalaringizni amalga oshiring. Nimaga biror ish noto'g'ri qildimmi? Yo'q, hammasi joyida, hammasi ko'ngilligidek. Yana baribir ham qizimga ona kerak. Bunaqa yashab bo'lmaydi. Oila qurish kerak. Shu uchun sizni ham vaqtingizni olmaymiz. Siz tushundim. Demak, uylanmoqchisiz. Mayli, nima ham qilardik? Lekin siz iltimos. Qizingizga haqiqiy onalik qiladigan yo'lga uylaning. O'zi bechora qiz o'gaylikni bir azobini boshdan o'tkazdi. Maslahatingizni hurmatga olaman. Bu yerda mana bu pul oyligingiz. Menga pul kerak emas. Bu uyda puldan ham muhimroq mehrni topdim. Hammasi uchun rahmat. Pulni sotib qo'yib qo'yaman. Qilgan mehnatlaringizga rozi bo'ling. Sog' bo'ling. Dilnoza. Dars qilyapsan. Qizaloq. Lohim baxtli bo'lgin.
keladigan oying o'z onangdek mehribon bo'lsin. O'g'aylik azobini boshqa ko'rmagin. Opajon, sizga nima bo'ldi? Nega yig'layapsiz? O'zim shunday. Bu uyda meni boshqa ishim qolmadi. Ketadigan vaqtim bo'ldi. Opajon, to'xtang. Dedem sizga oxirgacha aytmagandirlar. Dedem sizga boshqa ish top bermoqchilar. Menga onalik qilasizmi? Nimalar deyapsan, qaqajon? Rozi bo'lasizmi? Qizim to'g'ri aytibdi. Bu gapni sizga aytishga to'g'risi xijolat bo'ldim. Ikkita xotin ko'rgan erkak qiz bolaga bu taklif berishi sal g'alatiroqmi deb o'yladim. Siz borligingiz uchun xolamni qo'llarda tirik qoldim. Xolajon, sizga rahmat. Siz yovuz xolamdan bekitib boqqanlaringizni hech qachon esimdan chiqarmayman. Xo'sh, taklifimizga rozimisiz? Agar qizingizni taqdirini bir begona qizga ishonsangiz, men roziman. Ana dada, opamga bergan pullaringizni endi menga berasiz. Chunki opam bilan gimnastika to'garagiga yozilib keldik. Bitta xarajatdan qochdim desam, ikkita xarajat bo'libdi-ku. Mayli, nima qilamiz? Juda yaxshi.